Yo'llarda xavfsiz harakatni ta'minlashda yo'llarning talabga javob bera olishi ham katta ahamiyat kasb etadi. Xususan, Xorazm viloyati hududida yo'llarda xavfsiz harakatni ta'minlash maqsadida harakat ishtirokchilari o'rtasida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'tkazib borilayotgan turli tadbirlar bilan bir qatorda tegishli korxona tashkilotlar hamkorligida yo'llarda ravon va bexatar bo'lishi borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Birgina joriy yilning o'tgan 4 oyiga nazar tashlansa, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining topshirig'iga asosan viloyat maxsus foydalanish montaj davlat korxonasi tomonidan 4 ta piyodalar va 4 ta avtotransportlar uchun jami 8 ta yangi svetofor qurilmalari, 323 ta yangi yo'l belgilari o'rnatilib, 730 tasi yangisiga almashtirildi va 155 tasi qayta tiklandi. Shuningdek, 579 kilometrdan ortiq yangi yo'l chiziqlari chizildi. Bo'lsa, piyodalarga yaratilayotgan qulayliklarni kengaytirish maqsadida 157 ta piyodalar o'tish joyi qayta tiklanib, 97 ta yangi piyodalar o'tish yo'laklari yangidan tashkil qilindi. Piyoda va haydovchilarning xavfsiz harakatini ta'minlashda zarur bo'ladigan tartibga soluvchi chiroqlar, yo'l belgilari va ishoralar, yo'l chiziqlari, bir so'z bilan aytganda, barcha sharoitlar reja asosida ketma-ketlikda amalga oshirilib borilmoqda. Biroq yo'llarda harakatlanayotgan har bir inson o'z oilasi bag'riga sog'-omon yetib borishi uchun bular kamlik qiladi. Ya'ni, qachonki piyoda va haydovchilar ham yo'l harakat xavfsizligi qoidalariga qat'iyan amal qilib, huquqiy bilimlarini oshirib, harakatlanish madaniyatiga to'liq rioya qilsalargina ana shunda birgalikdagi harakat va intilishlarning barchasini maqsad sari yetaklovchi yo'lga olib chiqadi. Maqsad esa yo'llarda xavfsizlik harakatini ta'minlashdan iborat. Shunday ekan, barchamiz yo'l harakati qoidalariga qat'iyan amal qilaylik.